Assalomu alaykum, ayol kundaligi kanaliga xush kelibsiz. Bugun biz siz bilan juda ham mazali, yengil hazm bo'ladigan ismaloqli sho'rva tayyorlaymiz. Ovqatimiz juda ham shirin, tayyorlanishi oson. Marhamat, videomni ko'ring. O'ylaymanki, bu videom ham sizga yoqadi deb. Birinchi navbatda qiymamizni tayyorlab olishimiz kerak. Qiymamizga men o'rtacha kichkinaroq piyozni cho'rkadan o'tkazdim. Agar sizlar ishlatadigan piyoz kattaroq bo'lsa, bir dona yetadi. Va 2 dona tuxum oq sariq bilan birga solinadi. Tabga ko'ra tuz, xohishga ko'ra ziravorlar ham qo'shsak bo'ladi va un solamiz. Un solishimizdan maqsad sho'ramizga solganimizdan keyin sifsellarimiz ochilib ketmaydi, shu sababdan un solamiz. Endi buni hammasini yaxshilab aralashtirishimiz kerak. Juda ham massa bir xil bo'lib aralashib ketguncha aralashtirishimiz shart. Bo'lmasa ham suvga, ya'ni qozonga solganimizdan keyin bir-biridan ajralib ketishi mumkin. Tayyor bo'lgan qiymamizni endi morozilkaga 40 minutga qo'yib qo'yamiz. Endi buni ketidan ovqatimizni tayyorlashni boshlaymiz. Piyozimizni maydalab to'g'rab olamiz. Sabzi, kartoshka har doimgidek ovqatga nima soladigan bo'lsak, xuddi shu ovqatni tayyorlab olishimiz kerak. Men yarimta sabzi ishlatdim. Qizil sabzi va 3 dona kartoshka ishlatdim. Xohishga ko'ra kattaroq yoki maydaroq qilib to'g'rab olishimiz kerak. Agar oilangizda yosh kichkina bola bo'ladigan bo'lsa, sabzini cho'rkadan o'tkazib yuborsak ham bo'ladi. Xohishga ko'ra shirin qalampir, ya'ni bolgari ham ishlatsak bo'ladi. Men tayyor ivitilgan no'xatni ham ovqatga qo'shdim. Aslida bo'lmasa solish shart emas, chunki bu no'xatimiz boshqa ovqatimni ortib qo'ygan no'xatdi. Shuni ishlatdim. Endi alohida bir idishimizda tovamizni qizdirib olamiz, yog' solib piyozimizni qovurib olamiz. Piyozimiz juda ham kuyib ketishi kerak emas. Endi uni ketidan sabzi bilan shirin qalampirimizni solib qovurib olamiz va 10 minutga dimlab qo'yamiz. Qopqog'ini yopib 10 minutga dimlab qo'yamiz. Mana oradan 10 minut o'tdi, yana bir ikki marta qovuramizda to'g'rab qo'ygan kartoshkalarimizni solamiz. Kartoshkani ketidan ivitilgan tayyor no'xatni ham solsak bo'ladi va tomat solamiz. Agar tomat o'rniga pomidor ham solsak bo'ladi. Endi bularni hammasini bir yaxshilab aralashtirib olamizda muzdek bir kosa suv solamiz. Issiq suv solishimiz kerak emas, iloji boricha muzdek suv solamizda 20 minutga olovda qoldiramiz, ya'ni o'rta olovda sabzilarimiz yaxshilab pishirgacha qoldiramiz. Endi morozilkaga qo'yib qo'ygan qiymamizni olamizda xohishga ko'ra forma beramiz. Yoki kattaroq yoki kichkinaroq qilib. Endi alohida bir kattaroq, mana xuddi shuna ko'rib turibsiz, qozonimizda, ya'ni alohida qozonimizda suv qaynab turgan bo'lishi kerak. Bu yerda bulyonimiz ham pishib tayyor bo'lgan bo'lishi kerak. Suv qaynagan bo'lishi shart, bo'lmasam sifsellarimizni solishimiz bilan, agar suvimiz qaynamagan bo'lsa, sifsellarimiz bir-biridan ajralib ketadi. Mana qaynagan suvga tivsellarni solib oldim. Tabga ko'ra tuz solaman. E'tibor beradigan tarafimiz, tivselni suvga solganimizdan keyin umuman aralashtirmay turamiz. Tivsel o'zi yaxshilab pishgandan keyin asta-sekinlikda tepaga ko'tarilishi boshlaydi. Ana o'shandan keyin aralashtirsak bo'ladi. Bo'lmasam, tivselimiz ochilib ketishi mumkin. Va ustidagi ko'piklarimizni ham terib olib, nihoyatda asta sekinlik bilan tayyorlab qo'ygan jizbizimizni solamiz, ya'ni tovadagi qovurib qo'ygan mahsulotlarimizni solamiz. Ya'ni ikkita ovqatni bitta qilamiz. O'rta olovda ovqatlarni bir-biriga mazasi singishi uchun tuzlarini rostlaymizda qaynatamiz. Endi ismaloqni yuvib tozalagan bo'lishimiz kerak. Men 2 vaq ismaloq ishlatdim. Yuvib tozalangan ismaloqimizni kattaligini o'zimiz belgilaymiz. Men bitta ismaloqni 4ga bo'ldim va 4ga bo'lingan ismaloqni pishib tayyor bo'lgan ovqatga qo'shaman hozir. Mana qo'shib bo'lganimdan keyin bularni asta-sekinlikda yana aralashtirib olaman. Mana ismaloq juda ham tez tayyor bo'ladi. 5 minut ichida ismaloqimiz pishib tayyor bo'ldi, mana ko'rib turganingizdek. Bu ovqatimiz tayyor bo'ldi. Endi dasturxonga tortsak ham bo'ladi. Ovqatimiz juda ham vitaminlarga boy ovqat. Odam organizmiga qoni foyda ovqatlardan bittasi. Siz ham tayyorlab ko'rishingizni maslahat beraman.
Videom shuning bilan tugadi. Siz bilan kelasi videolarimizda yana ko'rishgunimizcha xayr salomat bo'ling.